Ah, uyimga ham kelib oldim. Tak. Hammaga salom, mening ismim Yusufxon. Tanishganimdan xursandman sizlar bilan. Man yangi youtuberman, maqsadim 500 ta bo'lish. O, salom qishloqqa. Salom, qalaysan Yusufxon? Yaxshi, o'zing qalaysan? Yaxshi. Xullas, biz ajoyib joyga bormoqchimiz. Ya'ni anaqaga xos sotuvchiga narsa olib kelay. Okey, qayerga bormoqchisan? La'natlangan o'rmonga. Okey, bo'lmasa, nima qilyapsan? Narsa sotib olyapman. Okey. Так, bo'lmasa ketdingmi? Ha, ketdik, tezlash. Ketyapman. Hozir mana shu yo'llarda dam olsang bo'ladi. Okey, bo'lmasa hozir. Hop. Voy, survival qilish esimdan chiqib qolibdi. Bolalar, uzr. Так. Hozir men mana shunday o'tirib dam olishimizga joy qilyapman. Hop. Qilishim mumkin. Bolalar, like va kommentariy yozish esingizdan chiqmasin. Biz yangi youtubermiz. Maqsadimiz 100 ta bo'lmaslik, 500 ta bo'lishlik. Hozir mana shuni pechkadan qilsang, steklarimizni qovurishga yaxshi bo'ladi. Okey, bo'lmasa, так. Nima qilyapsan yana? Keyin dam olamiz videoga olib. Bolalar, iltimos like va kommentariy yozinglar, iltimos bolalar. Yaxshimisan qishloqqa? Ha, yaxshi. Bo'lmasa videoni o'chiramiz. Nima bo'ldi? Yo'q, o'chirilmabdi shekilli. Ha, bo'pti. Obunachilaringga ayt, podpiska bo'lsin. Aytyapti, oldin emas. Ha, bo'pti bo'lmasa. Tak, yur xullas, uyingga kir, dam olib tur, erta-berta chaqirib qolaman. Hop. Bo'pti bo'lmasa. Nima qilyapsan? Uyimga. Ha, bo'pti, men ham uyimga kirib ketaman bo'lmasa. Tak, voy, tushunmadim nima bo'ldi. Okey. Videoni o'chiraman. O, salom qishloqqa. Va alaykum assalom. Qalaysan Yusufxon? Xullas, la'natlangan joyga boramizmi? La'natlangan joyga? Ha, kechagi joy. Oho. Qayoqqa ketyapsan? Tushunmadim. Xullas, senga bitta sovg'am bor. Sovg'a degani nimasi? Xullas, ha. Hop. Mana bu yerlarda nimalar borki, hech qiziqmagan ekanman bu joylarga. O, qishloq qayerdasan? Yoningdami? Yonimda. Anasan. Ko'rdim. Okey, tak. Nima qilmoqchisan? Bolalar, iltimos like bosinglar, iltimos. Qishloq menga nimadir qilmoqchi. Tak. Sigir, oh. Hozir arqamdan yur. Tushunmadim. O, bu kim uyi? Meniki. Okey. Uyimga kirib ketdingmi? Ha. Nimaga? Ha, bo'pti bo'lmasa. Okey, nimaga bu g'alati? Tushunmadim, yo'q bo'lib qolishlari. Nimagadir, nimadir deb eslatib yuboryapti. Videoni o'chirib ketdi. O, yana qishloq chiqdi. Qalaysan qishloqqa? Yaxshiman, qalaysan o'zing? Yaxshi. Xullas, yur uyimga, senga sovg'am bor. Sovg'a degani emas. Oldin kir. Plos qishloqqa, sen nima qilding? Ha, jam bo'pti. Endi umrbod bitta qolib ketasan, men ortaqman seningmi? Plos, bolalar, nima qilamiz? Bolalar, like bosinglar, bittadan chiqib ketamiz. Tushunmadim, bolalar, bitta nima qilamiz? Yo'q.